İlahım, aşk kızlarımızın yüzleri yorul bulup, bugünkü aşık oynaylarına takdimatını çırali otkazı olasın. Allah faizleriyle versin. Kaspikarlarıyla ki bereke versin. Yakşı otkazı olayın, İlahım. Rahmet aşkınızı. İlahım, amin. İlahım, şunaki yetuk dizayner bolile, otaneli arzu kigen, undanam. Ziyodasini versin ilohim. Juda ham zo'r dizayner bo'lib, yaxshi joylardan ato qilib, har doim yuzingiz yorug' bo'lib yursin. Har doim orqangizdan ota-onalar bizga hammamiz rahmat deyishib beringlar. Amin. Alloh taolo. Rahmat. Tabriklayman. Amin. Amin. Egasi bo'lmoqchi bo'lsang, avval mening qo'limda o'tasan. Assalomu alaykum. Bugun ota-onalar xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Kelayotgan ayyomlar bilan barchalarni tabriklaymiz. Navro'z yashash bayrami barchalarga muborak bo'lsin. Demak, Navro'z ekan, mana hamma mahallalarda sumali, Navro'zga tayyorgarlik. Mana 7ta 8ta kelinni qaynanasini yosh bo'lishami? Tabi bugungi kunda hamma qaynanalar ham nima deydi, yosh, zamonaviy, savremenniy, biznesmen, mana qo'limda turibsizlar, yon daftarlar bilan chiqmaganmiz. Shu bizaga ham topshiriq berishdi-da. Sizlar meni ko'p ko'rgan kelinlaringiz ko'p, bir Navro'zda kelinlaringiz bilan chiqib, mahallamizdagi yana ham yosh qaynonalarga namuna bo'lib bering deb. Men ham shu endi boshim qotdi, 10ta kelinimni baravar olib chiqsam, butun bir to'yxona to'lib qoladi. Ularni ichidan tanlab olib chiqmang, bu borada bizga siz yordam berasiz endi. Qaynona bir kelinlarni chaqirib, kelinlarim haqida ko'p gapirdim-u, ularni chaqirmadim hali. Kelinlar u! U kelinlar! Chiqdi-da, hammasi ichkari eshitmayapti. Ha, bizning ham chiqdi-da, alaykum assalom, hammaga salom beradi chiqqandan keyin. Ko'p yashin. Nechi bo'ldi aslida, men sotdi kelinim. Sizlarni ko'rib hayajonlanib qoldi, o'zi juda ham shaq-shafa. O'zlaringiz bir chaqiring, Navro'z bayramiga ham. Qani bir kelinglarchi. Mana Sevara kelinim ishbilarmon. Mana hamma kelinlarim Malvina xon, Shona xon, Ruxsora xon, hammasi mana ismimda o'zim ham adashib ketaman ba'zan. Hormanglar, ishlar bilan charchamayapsizlarmi? Charchashmayaptimi? Siz boshmisiz? Bo'ldi, o'ng qo'lim sizga ishonaman. Shu desanglar kelinlar bir maslahatli ishimiz bor endi. Mahallada ertaga katta Navro'z bayrami ekan. Endi meni ham 10ta kelinim bor deb chaqirishuvdi. Shu sizlar hammalarni olib boraymen deb turibman-u, butun to'yxonani o'zimiz to'ldirib qo'yamiz, qarasang. Yo. O'zingni oldin, hammadan oldin qaror chiqarma, men turibman hali bu yerda sotdi. Shu demak bitta narsa o'ylab qo'ydim-da. Hammalarni bu qizlarimni, kelinlarimni o'zini hammasi o'zining kasbkori bor-u, lekin hunarli inson xor bo'lmas deganlaridek, hammasini havas fashionda o'qitganman-da. Bir shularni bo'lmasam ustozingizlar nimalarni o'rgatdi, nimalarni o'rgandinglar? Ertaga bayramda bir chiroyli milliy kiyimlarda hammani ko'zini yondirib chiqib, bir milliyligimizni hammaga bir yana bir targ'ib qilib, ko'zini yondirishimiz kerak. Shuning uchun sizlarga bo'lmasam hozir bir tanlov uyushtiramiz. Kelinlarim hammalar tikkan chiroyli milliy kiyimlaringizni kiyib chiqasizlar. Mana bu yerda demak mehmonlarimiz bor, ota-onalarimiz bor. Ula qarsaylar orqali bizga tanla berishadi. Qani kimni kiyimi chiroyli bo'lsa, o'sha men bilan Navro'zga boradi. Kelishdingmi? Bo'lmasam qani tez-tez hammanglar borib, tikkaninglarni bisotingizdagi hamma taqinchoqlar-yu kiyimlaringizni tikib, kiyib, chiroyli qilib olib chiqinglar. Ungacha nima qilib turamiz? Sizmi? Endi siz men o'ng qo'limsiz-ku, ko'ramiz, endi shart berib qo'ydik-ku. Xush kelibsizlar yana bir marta. Lekin faqat kelinlarim emas. Ol, sot mikrofon. Faqat kelinlarimiz, nevaralar, men bir-biridan go'zal, chevar. Ularni bir-bir chaqiringlar bo'lmasam. Muslimaxon, sot chaqiring. Qani? Hamidaxon. Qani? Choringlar. Mana. Modni nevaralarimdan.
o'zi tikgan ustidagi liboslarini, mana ranglarni bir-biriga mosligini qarang, chiroyli. O'rtaroyga o'ting Hamidaxon. O'rtaroyga, mana. Bu faqat o'ziga emas, jiyanlariga ham chiroyli liboslar tikib bering. Ularni ham chaqiring, bir ko'ringlar. Mana bular mana evaralarim, evaralarim. Zamonaviy liboslarim. Yana bormi? Berasizlar-da bular oysizdan ham o'tib ketgan tikish bitishda, chiroyda, faqat yana tikish emas, til bilishda ham juda ham qiziqadi. Hamidaxon nevaram arab tiliga, ingliz tili, koreys tillariga juda ham qiziqadi. Salom berib yubor endi. Isboti bilan. Uyalvatdilar. Ha, uyalchi onasiga o'xshaydi. Uyalchi, uyalchi. Mayli, ko'p uyaltirmaymiz-da. Borib opalaringni ham chaqir, keyingilarni ham hozir ko'rasizlar nevaralarim qanchalik qo'li chevarligini. Musliman, chaqir. Liboslarni ko'rgan odamlar hech o'zi tikkan deb o'ylamaydi shu kichkina qizni. Bari bir Yevropadan zakaz qilib olib kelganmi deydi hozirgi online shop magazinlarda. Lekin o'zi tikkan mana ranglarni qarang, fasonlarni qarang, juda ham chiroyli, juda ham chiroyli. Menga ham ko'ylaklar tikishot, hal tayyor bo'lsa keyin kiyib olib chiqaman men ham ko'rsatib. Yashay Muslima qizim. Bugungi kunda qizlarimiz faqat bitta sohaga o'qish o'zi bilan chegaralanmaydi. Nevaralarim ham hammasi til bilishga qiziqadi. Til bilgan el biladi deb bejiz etishmaydi-da. Bu qizim ham ingliz tillarida juda chiroyli gaplashadi. Arab tilini o'rganyapti. Endi boshladi rus tillarida. Hozir lekin nevaralarim uyalchang. Hal juda ham uyalchang ko'rib turibsizlar. Odobli, iboli, tikkan kiyimlariga o'zingizlar baho berasizlar. Yana bir bor ko'rsatib, sekin opalaringizni, singlarni chaqira olmaysiz. Zo'r. Sen qizingni tikdimi bu nima? Конечно. Chaqir qizingni bo'lmasam. Qizil bo'lib, qirmizi bo'lib, yondirib-yondirib dadasiga tortgandek bo'z mana kelinim ko'rasizlar kichkinagina, lekin bo'ylar uzun qizlar dadasiga o'g'limga tortganda, to'g'rimi? Yashang qizim. Oysidan balani. Oysidan balani shuni aytaman-da. Qo'li gul, pishiriqlagim usta buni yaram. Sotdi kelinim ham qo'llari juda shirin, pazanda. Yashang, yashang. Qani bir boringchi, kiyininglar tayyor bo'libdimi? Sekin-sekin chaqirmachi, u 12 ta kelinni birma-bir hozir sizlarga ko'rsatgunimcha kunni kech qilamiz. Birinchi qaysi o'zini? Biz endi hammaga va'da berdik. Va'da berdik, va endi so'zimizda turaylik. Birinchi kimni chaqiramiz? Dildorani. Dildoranimi? Dildora xola. Tayyormisiz? Bor bir xabar olib keling. Qani? Men baribir ayol kishini tayyorlanish qiyin, bola, chaqa, yasan, tusan. Qani? Qizlarim, tayyormisizlar? Mana Dildora kelinim. Qarsilar bilan endi olqishlab turinglar qizlarimizni, kelinlarimizni. Tarona.net taqdim etadi. Chiroyli bir-biridan chiroyli ranglarni qat. Nimaga chiroyli emas? Qatida xato bor ekan. Qani kecha bu yoqqa Dildora qizim. Yo'q, choklari ham bibinoydi, chiroyli-ku. Sen meni hozir ovsinlaring ko'rolmayapsan. Keyin aytasam sirlari bor. Ha, mayli, mayli. Sizlar nima deysizlar bu kiyimga endi? Bir olqishlab baho berib qo'yinglar. Oxirida bir kelinlarimni tanlab olganda shu olqishlaringizni davomiyligiga qaraymiz.
Yaşayın, yaşayın Dildora kızım. Dildora kelinim qo'li gul pazanda. O'zi buxgalterlikka qiziqadi. Buxgalter, ham tikuvchi, ish qilib bitta qo'lda 40 ta hunarda. Mayli, bora qoling. O'zingiz eting tayyor bo'lib tursin. Muncha, nozik bo'ynida muncha. Yorim ko'zlari muncha, nozik bo'ynida muncha. Asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z muncha. Asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z muncha, muncha, muncha. Go'zal, go'zal ana. Malika, nimaga? Arab malikalardan qolishmaydi kiyimlarini qarang. Shu nima bo'lmaydi? Rangi nimasi chiroy? Yomon chiroyli-ku. Qip qizil, chiroyli boshlardagi munchoqlarni. Mayli. Labbi. Ko'ramiz albatta, mohlaroyim bu mani kelinim oti bir chiroyli. Yashang qizim, yashang qarsinglar bilan. Bahoingiz berib qo'yamiz, bahomiz berib qo'yamiz qizlarim, lekin kelin emas qiz deb qabul qilganman. Ba'bir inson farzandini dunyoga keltirgandan keyin, uni boshini ikkita qilgandan keyin eng birinchi navbatda hayotda yaxshi juft halol, umr yo'ldosh topishi eng kerakli bo'lgan muhim masalalardan biri. Bu borada albatta biz onalar juda ham yordam berishimiz kerak, to'g'rimi? Demek ki yenge olsun yiyin. Çakır hamasa ben çakır uğramam mı? Yüreğimde muhabbet küyün saldın. Bu çırayla gülüm kaydan aldın. Yüreğimde muhabbet küyün saldın. Bay çiçeğim kara kaş bay çiçeğim. Yıldızlarda saçılgen bay çiçeğim. Bay çiçeğim kara kaş bay çiçeğim. Cüdeyem çıray. Lekin cüdeyem çıray. Xuddi kelinni, yangi kelinni kecha kelin salomlar bilan yana ham chiroyli chiqadi-da buningiz, lekin ay yashang, yashang, yashang. Mana mana. Hozir mani dugonalarim hammasi mana olqishlar bilan baho berishyapti. Zo'r. O'zi qo'li gul tikuvchi, sexlarda chiroyli shunaqa zakazga kiyimlarni tikib-tikib tashidilar. Farzandlariga shunaqa mehribonlar. Hech ham shu kungacha bitta ham bitta so'zimni ikki qilmaganlar. Yashang Sevaraxon. Endi yaxshi odamni maqtash kerak edi. Men kelinlarim hech qaysi bir yomon emas. Hammasi bir-biridan zo'r, go'zal, hammasi bir-biridan o'tadi. Yashang Sevarxon. Qolgan usullaringiz ham eting, tez-tez tayyor bo'lishsin. Hademi kecham tushib qoladi, keyin ovqatga ulgurmaysizlar-da. Bugun chuchvara qilishimiz kerak. Katta o'g'illarimiz aytgan, ana. Chaqirmasizdan keldi. Mohi Nur kızım da şimdi uyatçan, uyatçan. Ana, hadi. Ana, kızı şuna kadar. Darro yugurup çıkadı. Onasiga yopishib qo'ygan bu, yopishib qo'ygan hali kichkina. O yig'lama. Bo'pti, bo'pti. Bor, bolangizga qaray qoling. Etamas. Bor, bolangiz bilan og'ri bo'la qoling. Hali bolasi kichkinada, shuning uchun. Lekin qarshilar bilan olqishlab qo'yinglar. Men hali hammasi tanlab olishim kerak. Hop, keyingi kelinlarim ismini yozib olmasam, ismi chiqib qoladi. Sakina qizim, chiqing, chiqing. Okayev.uz Super portal. Mahallada dudul gap kelibdi sochilar. Ko'chamizdagi go'zalni so'rab kelibdilar. Sarpalar yig'ildi, sindirildi nom. Endi faysiy uyga. Mana kostyum. Nega bitta de ikkita kiyim? Borib to'yxonada ikkita uchta kiyinmasdi. Kelinlar har doim ko'zi yondirib turish kerak. Mana kostyum bilan kirib boramiz. Ketguncha kostyum yechib ketamiz. Hop, nima nafosatxonni kelinlar bitta de ikkita kiyim kiyib ketdimi? Qachon ulgurdi ekan? Hamma hayron qoladi. Zamonaviy vaqtdan yutishdi bu. Hozirgi zamon tezkorlikni talab qiladi-yu, sotdi. Men munchoqlarni qaranglar. Ha, juda ham chiroyli. Hamma olqishlab qo'ysin Sakina kelinimni. Rahmat, rahmat. Keyingisi Ruxsona qizim. O'qituvchi ta'lim beradi. Zamonaviy.com taqdim etadi. Qiz bola kelu soy bola.
og'ir, bosiq, bolalarga ta'lim tarbiya beradi, o'qituvchi 10 ta gapirsan bitta hop bo'ladi deb javob beradi-da, og'irgina bosiqini. Juda ham chiroyli, juda ham chiroyli. Faqat rang-barangro tanlamabsiz-da, qizim. Oq-qora? Ha, juda ham zo'r. Yashang, yashang. Hemen ağır bas, kolları kokusundan düşmeydi. Yaşayın, umriz uzağa basın, karakterizge bas, çırağıyla etkipsiz. Üstazı silege şünce bilim bergen Şahnaza Khan'ge yaşayın deyimizde yaşayın. Şimdi yana bir zor, kolu gül kelinlerimden bir Malvina Khan'ı çakıramız. Şık kelinlerimden biri. Zor zor. Bazar uçurken her daim şu kelinim bilan bor. Çünkü yaxshilab savdolashib, savdolashib, nima deydi, byudjet oila byudjetiga katta foyda keltiradigan kelinlarimdan de. Yashang, yashang. Yasharib ketibsiz yana ham. Shuni aytaman, oila byudjetiga juda ham foyda keltiradigan kelinim. Hech ham ranglariga mos, juda ham chiroyli, chiroyli. Olib ketgan, olib ketadigan nomzodlarim orasida borsiz, borsiz kelin. Barıp teylendirin, teylendirin. Şimdi ailemizi en, her daim korganda yüzümge tabassum yugurtturan yani kelinim var. İsmi cismi gemas Şadiyana kızım. Bir çakırın, şu kızımızı hem koruyeli. Kelinimi kichkinaligi ishonmang juda chaqqon. Jussasi kichkina bo'lgani bilan tinim bilmaydi. Yugur, yugur, yugur. Bitta o'zini mana shu sotdi kelinim bir yorga borib kelguncha bir joyga 10 marta borib keladi shu kelinim. Juda ham chaqqon. Yashin. Men yo'g'imda-chi. Yo'q, men yo'g'imda unaqa emas shekil. O'zinlaringni boshqalar hech ham unaqa demaydi-ku. A men bilaman-ku. Men tasodif. Shpionsan-da, ma'muran shpionsan-da. Olib ketaman, olib ketaman, hammalarni olib ketaman, yana ham ko'ramiz-da. Endi olqishlarga qarab baholaymiz. Hurmatli mehmonlar, yashang, yashang, yashang. Endi kim? Navbatdagi kelinimiz. Qaysi biri tayyor? Dilxomor tayyormi? Dilxomaru! Juda ham milliy, kumush bibiga o'xshagan, sochlari tovonini o'padigan, milliy, har doim boshidan do'ppis tushmaydigan kelinim mana shuda. Hiç erinmeydi şu kızım. Başıdan doppu düşmeydi. Hakiki uzbek kelini desem, bana şu kızımın amına akıp korsatsam boladı. Yaşayın kızım, cüdeyem çıralı tikkenli basarız. Bir-biriyle de... Sizi hem spiske yazıp koyar mısın? Bana spiske şu bir ma bir. Hamasını yani ahırda çıralı yanımızda terip, tahlim. Çünkü birinci çıkan kelinlerin ismine çıkıp gidip kaldı. Bir-biriden kimler çıralı ile giden. Yaşayın Dilxumar Xon. Var işinizi qilavering. Chuchvaraga xamirni qor bo'lgan bo'lsanglar qiymasini tayyorlab turinglar. Hozir keyin chuchvaralarni tugishimiz kerak bo'ladi. Endi Surayyo Xon. Surayyo Xon. Mos qo'yapsiz de, oppoq ranglar. Ana, mana nevaralarim. Juda ham yaxshi ko'radi kinelarni, bir-biridan mehribon, hammasi bolajon. Shifokor bu kelinim. Qo'llari bir ham yengil, ukolni shunday kirib chiqqanini bilmay qolasiz. Qon bosimlarimizda hammasi yordam beradi. Kim?
Ke Gulli Rayhon yonimda o'tir. Men sevimli evaralarimdan o'tir jon qizim. Mana yashang, yashang Surayxon. Chiroyli yoqdimi senga kiyimini kiyimi? Yoqdimi sizga? Birga olib ketamizmi Navro'zga? Yoqibdi, yoqibdi. Bo'ldi. Mana yana bitta nevaralarimdan bir. Ana kiyingilari ham bo'l. Bu hozir kiyining chaqiramiz deb Durdona kiyining. Yashang Surayxon. Borib bemalol boshlayveringlar. Hozir boshingizga boramiz, Surayxonim. Qani Durdona. Kelinim ham qo'llari chaqqon, o'zlari chaqqon, tilli shirin. Har doim mana kulib tursa, urush ham esimdan chiqib ketib qoladi-da. Ba'zida chala qilgan ishlarni ko'rganimda. Yashang, yashang. Qani endi hamma kelinlarni ko'rdik-a, o'sinlaringni. Hammasini chaqiraylik. Bir qani. Hammasini. Kelinlaru! Qani bir hammangiz chiroyli bo'lib chiqib. Mana. Yashila, ko'p yashila. Mana, men qizlarimni hammasini shu Havas Fashion'da o'qiganda qilgan mehnatini natijalari bu. Zo'r, bir-biridan chiroyli, hammasini o'zi tikkan. Hammasini oddiy matodan o'zim bitta-bitta tushib adreslarni tanlab berganman. Mana chiroyli qilib tikishibdi, yashil, yashil. Endi sizlarni ishlarini ko'rib, kamchiliklari tilojiz bir-biri kamchiligi yo, to'g'rimi? Qaysi kelinni olib keting, nima deysizlar? Yo, to'xtanglar, to'xtanglar. Men boya boshida aytdim. Qani, qarsanglar, kimga ko'proq qarsak chalinsa, o'sha kelinni olib ketaman. Qani Mana birinchi kelinim. Qarsanglar, olqishlab qo'yamiz qani. Yashin, yashin. Keling, ikkinchi kelinimiz. O'zingizlardan, o'zingizlardan bilib-bilib ketma-ke, ta'zimlar bilan uyaltirmanglar, mana. Mana. To'plaringizdan. Yashang, yashang. Dildora kelinman. Malvina xon, Sevara xon, hammasi bir-biridan qolishmaydigan zo'r kelinlar. Nima deysizlar? Qarsanglar, menimcha hammanga bir xil chiroyli bo'ldi. Liboslar ham mana bir-biridan go'zal ko'rib turibsizlar. Men endi tilim ojiz, yaxshisi shularni 3 oy, 6 oydan beri ta'lim berayotgan ustozini Shahnozaxonni chaqiramiz. Ular o'zlari qani kimmi? Qanaqa baho beradilar? Shahnozaxon keling. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz bayramlaringiz bilan kelyotgan. Mana shu Navro'z bayramiga kelinlaringiz olib keling deb qolishdi mahalladan. Tanlashga qiynalyapmiz. Qaysi biri yaxshi, qaysi biri intiluvchan, qaysi biri talabchan? Shunga o'z baho berib, shuni tanlab bersiz. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Hurmat qilib shunchalik vaqtingizni ajratganingiz uchun hammangizga kattakon rahmat deb qolaman. Qizlarimizga keladigan bo'lsak, kelinlaringiz hammasi qo'li gul, tili shirin, pazanda, har tomonlama ideal kelinlaringiz. Ya, yaxshi berganmiz. Qudalarim ham, qo'llari. Ota-onalariga va sizga ham kattakon rahmat shunaqa tarbiyalab berganingiz uchun. Xo'p, hamma kelinlarimiz zo'r. Endi bularni diplom va sertifikat bilan taqdirlasak, hammasini olib ketaversiz. Hammasinimi? Ha. Endi mahalla raisiga yaxshilab telefon qilishimga to'g'ri keladi. Menimcha endi oshini o'zim ko'taraman shekilli. Bo'lmasam biz hammamiz sig'maymiz. Qani bo'lmasam diplomlarni. Demak, qarsanglaringiz ostida Roziyeva Ruxsora diplom bilan taqdirlanadilar. Qarsanglar, qarsanglar kelinlarimga. Va kichkina sovg'amiz bor. O'tgan safar bular birinchi ishlari uchun diplom olganlar va bunaqa statuetkamizni olganlar. Demak, olmaganligi beramiz. A bu sovg'amizni siz uchun. Adajonim har doim aytadilar, qo'ling ishda bo'lsin, tilingda faqat zikr bo'lsin deydilar, o'shaning uchun tasbih. Rahmat. Dilbayoru dastbakor.
Topa doğru. Kelim, ben size yardım vereyim Şahnazı Han. Mayla, yakışık olardı. Oku berip dursuz. Demek ki libas dizaynerliği boyunca takdirlenadi Shodiyona Karimova. Shodiyona kızımızı hem judayam ko'p libosla tikdilar. 3 oydan beri bizda o'qiydilar. Sizga omad tilab qolamiz. Dilxumor Tursunova. Mana men milliy o'zbek ona. Bu qizimizga kelganlarga 1 oy bo'ldi. Aytgancha nimaga aynan milliy libos tikdik? Qizlarimizni kelajakda xudo xolisa endi ssenariydan chiqqan holda kelin bo'lishadi. Shuning uchun ham kelin ansamblini tikib, onalarimizga oson bo'lsin. Keyin harakat qilib tikib o'tirishmaydi. Tayyor kelinlar, qizlarimizga kelinlikka. Mana sizga diplom, sertifikat. Tabriklayman. Mana sizga bu. Tabriklayman. Navbatdagi qizimiz Sher Muhammedova Sakina. Sakina xon. Bular ham kelganlarga 1 oy bo'ldi. Juda ham chiroyli tikishingiz, yana omad tilab qolaman. Sakinaga berasiz. Rahmat. Qarsilar bilan olqishlab, qo'llab-quvvatlab turamiz, hurmatli ota-onajonlar. Shuncha qizlarimiz mehnati, mana shu bugungi sahna uchun tinmasdan, uxlamasdan qilgan mehnatlari. Keyingi qizimiz Yo'ldoshova Durdona. Durdona xon, bular ham kelganlarga 1 oy bo'ldi. Qarilar, shunaqa zo'r narsalar tikyaptilar. Tabriklayman. Omad tilab qolaman. Umringiz zo'r bo'lsin. Usmonova Mohlaroyim. Mohlaroyim. Juda ham yaxshi ko'raman qizimizni, hamma qizlarimizni. Bu qizimiz juda ham tirishqoq, bitta ish qilaman desa oxirgacha bitiradi, keyin ikkinchi ishga o'tadi. Shunisini yaxshi ko'raman. Tabriklayman. Keyingi qizimiz Sevara Doniyorova. Sevara. Bular sexda ishlashadi. Juda ham tikishlari, choklari juda ham toza, faqat andazani bichishi o'rganishdi bu yerda. Rahmat, hurmat qilib kelganingizga rahmat. Marhamat, diplom bilan taqdirlanadi. Sovg'alarimiz bor. Malvina Xolmurodova. Bular ularni o'rtoqlari, mendan katta bo'lsalar ham ustoz deydilar. Rahmat kattakon. Hech ham qizlarimizga men ustoz deydilar demayman, Shahnoza opa deydilar desam ham ustoz deyishadi. Shuna hurmat qilganingiz uchun ham kattakon rahmat sizlarga. Mirso Diqova Muslima. Yo'q, to'xting. U sotdi qizimizni. Yo'q. U hali kiyim chiqmadilar. Sotdi, o'zi ketib qoldi qaqada, arazlab ketdi. Arazladilar, sotdi. Mahliyo Murodxo'jayeva, navbatdagi qizimiz. Nevaralarim, nevaralarim, sizlar ham chiqinglar. Kelinglar. Bu qizimizni ko'p bo'lmadi kelganlariga, lekin tikishlari juda ham yaxshi. Sizga omad tilab qolaman kelgusida. Marhamat. Qarsilar bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Ana endi maxsus sertifikatlarimiz bor. Havas Fashion maktabining liboslar dizaynerligi mutaxassisligi bo'yicha Havas xalqaro musiqa va san'at maktabi o'quv kursini muvaffaqiyatli tamomlagan, demak, o'quvchimiz qarsaklar bilan Muslima Olimjonova taqdirlanadilar maxsus sertifikat bilan. Muslima bizda 6 oy davomida o'qish, 6 oy davomida andaza qilish, bichish, tikish noldan boshlab o'rgatamiz va astarlik kostyum zamokli shimlar ham o'tamiz. Mana qaranglar, astarlik kostyumni juda ham chiroyli qilib, qo'ldan kelgancha tikdilar. Rahmat sizga kelib, shunaqa o'qiganingizga mana sertifikat. Bizda Havas xalqaro, bekorga xalqaro emas. Keyinchalik o'z ishlaringizni eksport qilib, butun dunyo bilan ish olib borsangiz bo'ladi. Kelajakda omad yor bo'lsin. Demak, keyingi sertifikat sohibasi Surayyo Erkinova. Surayyo qizimiz ham 6 oy davomida o'qidilar. Tabriklayman. Bundan ham yuksak natijalarni egallashingizni tilab qolaman. Marhamat. Qo'llab-quvvatlab turamiz, hurmatli ota-onajonlar. Demak, navbatdagi sertifikatimiz Hamidaxon Olimjonovaga tegishli ekan. Hamidaxon eng kichkintoy quyonchamiz, quyoncham deyman buni. Qarayla, shunaqa ko'p ko'ni tikadi, bu keladi o'qishga. Opajon, tez tikishim kerak ustoz deydi, shunday bichadi de, shar etib tikib qo'yadi. Qanaqa tikkani o'zim bilmay qolaman. Chaqqon, ne chaqqon. Rahmat kattakon. Mana sertifikat. Demak, keyingi sertifikat sohibasi Dildora Yoqubova. Dildora. Bu mani o'ng qo'lim.
Rasm chizishlari ham zo'r, hammaga yordam beradi. Rassom ham dizayner, tikishlari ham zo'r. Kelgusda Komoldin Beyozod nomidagi milliy rasmli institutiga kirmoqchi. Ilohim kirgin. Omad tilab qolaman. Hamma qizlarimizga omad tilayman. Institutga nima niyat qilgan bo'lsangiz, o'shanga yetishinglar ilohim. Mana. Marhamat. Tabriklayman. Demek bugün hamma kızlarımız, ben kelinlerim, nevaralarım, diplom, sertifikatlar bilen takdirlendi. Şu uzağa da kimdir? Kelin salam kıl yaptım değil mi? Sattı gibi okşuydu mi? Sattı mı? Yok başka mı? Yok benimce şu Müslüme Han. O Müslüme Han. Gelmezse kele orayın da kızım, kele orayın. Şu müzik az çıkmasa geldim. İltimas kılamız şu kelinimizin mahsus. Musiqa sadolar va qarsaklar ostida Muslimaxon. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling qizim. Ana, qaynanaga ham podxoz qilyaptilar. Mana qo'ysh. Ko'p yashang, umring uzoq bo'lsin. Endi maxsus diplom bilan Mirsodiq va Muslima taqdirlanadilar, ustozim. Marhamat. Bu qizlarimizga e'tibor beringlar. Mana bu tikkan qo'l mehnati bu oddiy metrajli tesma emas, o'zligi qo'l mehnati bilan uxlamay tikishdi. Mana boshlarda diadema, hamma narsa qo'l mehnati. Shuning uchun rahmat sizga. Kelgusida omad tilab qolaman. Rahmat kattakon. Demak, endi mana hamma kelinlarimni mana shunday qo'li gul qilib kasb hunarga ega qilib ta'lim bergan ustozlar Shahnozaxonga men kelinlarimni bir og'iz minnatdorchiligi bor ekan. Shu hamma marhamat monitorga qarasa, shu qizlarim tomonidan kichik tabrik siz uchun Shahnozaxon. Demak, Havas xalqaro san'at va musiqa maktabining Havas Fashion maktabi sinfini tamomlagan qizlarimizni Shahnozaxonga kichik tabrik video tabriklar bor ekan. Shuni birgalikda tomosha qilamiz. Jarayonlarga xalal bermagan holda ulardan o'z fikrlarini bilib olamiz. Qani, ketdik. Muhammadjon, bizning maktabimizda o'quvchilarga 6 oy bo'ldi. 6 oy mobaynida nimalar o'rganib oldingiz, Muhammadjon? Mandarin tili, ana nima seyud maktabidan sinlar deb yana qilib birgina qilib Hamidaxon omad tilaymiz. Ana endi boshqa o'quvchilarimizdan fikrlarini bilib olamiz. Salom, Surayyo. Ustozimizdan nimalar o'rganib oldingiz? Men bu kelganimni 6 oy o'tkazdim. 6 oy davomida ma qovoqchilikda tanishib, yopaqdan kelganman. Ma qovoqchilikdan yana kelganman. Jonqizlar bilan o'rganganman. Diyoda qovoqchilik, ma qovoqchilik hayot bilan o'rganiladi. Qovoqchilikdan jonqizlar bilan o'rganganman. Juda diyoda qovoqchilik bilan o'rganganman. Ma aynan shuni saqlab qolganman. Aslanman. Ma qovoqchilik bilan o'rganganman. Rahmat, bizga ham sizni keldingiz, sizga omad tilayman. Durdona, Durdona, xalqaro maktabimizda o'qiyapsiz. Aslan, Surxondaryodan kelganingiz ma'qulmi? Ha, sizni birodaman, ammo jonimdan sizni chaqirib eshitdim. Bunga ko'mak beribsizlar, ishlaringiz jonimga ajoyib qarshi, rahmat, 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 rahmat. Sizga qo'llaringizni, boshlarimni sizga birga qo'shib o'rgatishlarini, kitobni o'rgatishlarini istayman. Bu yerga kelgan o'g'il o'qituvchilar, faqatgina ko'p rahmat. Bundan keyin sizga salom, tilxumor, xolim. Maktabimizga kelganingizda qancha bo'ldi? Hali bir oy bo'lmadi. Kelganingizdan beri nimalarni o'rgandingiz? Xalq san'at maktabi sizga yoqdimi? Qizlarni munosabati qanaqa? Havas maktabi juda a'zolarimdan qulayliklar yoqdi. Qizlar bilan chiqib qoldim. Qizlar ham bo'lsa mehnatkash. O'zini maktabimizda qo'yib, samimiy, azobsiz.
Dostuma çoban çiçeği, rafına çizişme, andaza, maddeleştirişlerine organama. Bakmaz sizin, sayın da olmak dilimiz. Bakmaz. Salam, hoşçakalın. Dildora bizlerle en yakışı rastlam şakırtlarımızdan bir tasık sorgulanırdık. Dildora, gelecekteki maksatları, izleyicileri sıkılık mı? Benim maksadım şu şakımıza bilen halkilerden ahlılıkla ordalar. Ve onu uzun uçan kollar. Şu şakımıza bilen bize yakarı bitnerse ordu tepkiler için kottakon rahmet. Ulanı bize hürmet kılardı ve yakış kılardı. Rahmet siz diyeyim. Fikirlerinizden ustaziz albette mamnun boladılar. Sen maktabımızda gittiğinlerle görüntü bu kendini olmaklıyor. Maktabımızda dendi bana o zaman diyor. Maktabımızda da родителям, дорогим бабушкам и, конечно, наших музыкантов. Мы хотим благодарить вам от всех девушек и от меня, в том числе. Большое спасибо вам за то, что нас берете, за то, что нас любите, за то, что нас учите. Мы очень благодарны вам, когда этого мало. Спасибо вам за то, что вы нас поддерживаете, вы нас учите, и вы нам помогаете достигнуть своей цели. Мы очень благодарны вам. Спасибо вам большое, огромное. Я пришла сюда и узнала очень больше всего. Я научилась здесь жить правильно, рисовать все и так далее. И это наша семейка большая. Ассаламу алейкум, хурматли отаналар ва шахназатлар. Мен биринчи очеркта шахназатларни отаналарга миннатдорчилик билдирмоқчиман. Шундай бизга мактаб ачып берганларига. Шахназата, бизга шундай хунаризи, оилавий тарбиясы, ўзингиз сирларингиз бўлишганингиз учун раҳмат. Bizaga yo'q demiya to'g'ri yo'l ko'rsatib, erkaligimizni ko'targaningiz uchun hamma qizlar nomidan minnatdorchilik bildiraman. Sizni yaxshi ko'ruvchi erkak toy qizlaringiz. Rahmat kattakon to'rsi kutmagandim. Rahmat, необычный bo'pti. Bu yoqqa chiqib ham etsanglar bo'lardi. Aslida Shahnoza Jaloliddin Rumiy aytganlardek har bir inson, har kimki hayotda olmasa ta'lim, unga o'rgatolmas hech bir muallim. Aslida bu nafaqat sizning, balki bu mana shu qizlarimizni voyaga yetkazayotgan ota-onalarni ham katta tarbiyasi, ya'ni mehnatga, mashaqqatga oshno qilib, demak, hayotda ertaga katta hayotda yana ham o'z yo'lini topib ketishlari uchun, qiynalmasliklari uchun mana shunday
mablag'larini, farzandlarini, vaqtlarini uyumushlardan orttirib sizni oldingizga jo'natganlar uchun ularga ham alohida, demak, bizning o'quvchilarimizni ta'zimlari, tashakkurlari bor, to'g'rimi? Marhamat, ota-onalaringizga o'zingizlar qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Sizlarga shuncha imkoniyat yaratib berayotganliklari uchun. Demak, bugungi mana shu kichkinagina namoyishimiz aynan Havas xalqaro san'at va musiqa maktabining nomiga mos, ya'ni kichkina sahna ko'rinish tarzida tashkil etdik. Qizlarimiz o'zidan chiqdi bu g'oya. Agarda ozgina sizga yoqqan bo'lsa, kamchiliklar uchun uzr so'raymiz, chunki professional aktyor emas qizlarimiz, lekin mana shu o'qishga kelib faqatgina tikuvchilik emas, balki san'at, musiqaga bo'lgan qalblarda yana bir bo'lsa-da muhabbat kurtaklagani bu insonlardan, ya'ni bu qizlarimizdan kelajakda albatta yaxshi o'z kasbining sohasining yetuk mutaxassislari bo'lib chiqishdan dalolat. Demak, qizlarimizni yana bir bor kichik tabriklari bor ekan. Ustozimizga marhamat, shuni birgalikda qizlarimiz sizga taqdim etamiz. Rahmat kattakon. Voy xudo. Rusiyam chiroyli etdimi bular? Qo'li gul ham pazanda. Voy rahmat, rahmat. Olqishlab turamiz hurmatli ota-onalar, mehmonlar. Qizlarimizning mehnati, tashabbusi. Rahmat. Avvalambor o'sha ota-onalarimizga, onajonlarimizga, qizlarimizning onalariga kattakon rahmat etib qolaman. Agar sizlar olib kelmaganingizda to'g'risi mana mazza qilib ishlamagan bo'lardim, bularni o'qitmagan bo'lardim. Bular bilan birga o'tirib ishlasam, o'qitsam shunaqa o'zim mazza qilib dam olaman, to'g'risi. Bular kelmay qolsa, xavotir olib bilasizlar, telefon qilaman. Nima kelmadi, nima bo'ldi deb. Bilasiz, zerikarli menga hayot, shuning uchun kattakon rahmat deb qolaman, ishonchingiz uchun. Rahmat. Tashrif buyurganingiz uchun hammaga rahmat. Demak, baribir bayramimiz yana ham chiroyli bo'lishi uchun ajoyib musiqiy nomerga navbatni beramiz. Demak, Havas guruhidan barchani raqsga chorlab qoluvchi ajoyib musiqiy chiqish. Marhamat. Olqishlab turamiz qizlarimizni, ustozlarimizni. Demak, bu yerda mehmonimiz borlar, Hindistondan. Bizning juda ham yaqin do'stimiz. Пожалуйста, просим вас на сцену на два слова. Olqishlar bilan kutib olamiz. Ismlar Diana pa, biz Diana pa deymiz. Marhamat. Добро пожаловать. На два слова. Я начала свой язык вам два слова скажу по-русски. Можно? Да, конечно, конечно. Вахигурджи ка халса, вахигурджи ки фате. Сабко намаскар. Аж яхан муже бахут хуши хуи, жо ап हमारे ये जो फैमिली है, जैसे मेरी अपनी फैमिली है. मैं 27 साल पहले आई थी यहाँ पे, तो मुझे बहुत शौक़ था कि ये उज़्बेकी कपड़ा का जो काम और ये ड्रेसिंग, मुझे उस टाइम पे लगता था कि कहीं कोई मिल जाए जो इसको कुछ अच्छा फैशन के हिसाब से सबके घरों में ये कपड़ा चले, चाहे वो बहू के रूप में हो, चाहे वो दादी के रूप में हो. तो आज मुझे इतनी खुशी है कि जो ये लोगों ने ये आज ये प्रोग्राम मैंने देखा, तो मुझे इनसे भी ज़्यादा मुझे खुशी है कि जो ये नेशनल कपड़े की जो फैशन शो है, तो आज ये आज यहाँ तक चला है. आगे से मैं सोच रही हूँ कि शायद सारी दुनिया तक ये पहुँचे. तो फिर या दृष्टवते से दृजिया या पाउजबिक्स के पिनिमाएँ नो निमागो इसका जाए पैतमो पर उसकी मोजना. Я очень довольна, я сегодня здесь. Я, например, 27 лет на Ташкенте. Я когда в Ташкент пришла, узбекские, которые национальные ваши одежды есть, тогда я думала, может, кто-то будет, как сегодня фэшн ваши, как бабушка, да невестка, даже дети. Вот это национальные, как фэшн, они одели. Всем мире можно это... Пойдет скоро, худо холеса, от их семья. А их семья, как меня семья. Я очень люблю, как мои дети. Поэтому что-то есть, поэтому где сердце хочет, там ноги, по-моему, пойдет. Сегодня поэтому я здесь. Но очень я рада. Первый я все Караман, и папа, мама, все семья. И маленькие дочки. Я постоянно, я их не дуа делю, дай Бог,
Ani çok hatta bitti ihnim bil. И все ваши дети, которые здесь работают, и они учили, тоже как они, как своя семья, они смотрят на них. Я больше ничего не могу говорить, если что-то плохо сказала, извиняю. Спасибо большое, очень красиво сказали, спасибо большое. Хоп, енді хаман рахсге тәкіліп қоламыз, шоқ-шоқ қошыламыз, лучше болады. Кеттік қаны? Yarım gözlerim unça, nazik boynada mınça. Yarım gözlerim unça, nazik boynada mınça. Esrev yaman gözlerden, böyle unge göz mınça. Esrev yaman gözlerden, böyle unge göz mınça. Mınçak mınçak. Şirin sözüm aklım, menge yaka tepirem. Şirin sözüm aklım, menge yaka tepirem. Nazlarını senesem, vah, nazlarını senesem. Yetmey kaladı barmak, barmak, barmak. Yarım gözlerim unça, nazik boy ne de mınça. Yarım gözlerim unça, nazik boy ne de mınça. Esrev yaman gözlerden, boley unge göz mınça. Esrev yaman gözlerden, boley unge göz mınça. Mınçak mınçak. Kutkenim de kelmese, nazarga ilmasa qandoq chidayim qandoq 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 yorim ko'zlarim muncha nazik bo'ynada muncha yorim ko'zlarim muncha nazik bo'ynada muncha asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z muncha asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z muncha munchaq muncha. Sliyum alakati, kör küyüle tafeti. Sliyum alakati, kör küyüle tafeti. Ah canım ne rahatı, vah canım ne rahatı. Sözleri irir kaymak. Ey yarım gözlerim unça, nazik boy ne de mınça. Yarım gözlerim unça, ey nazik boy ne de mınça. Esrev yaman gözlerden, boley unge göz mınça. Esrev yaman gözlerden, böyle unge göz mınça. Yarım gözlerim mınça, nazik boy ne de mınça. Yarım gözlerim mınça, nazik boy ne de mınça. Esrev yaman gözlerden, böyle unge göz mınça. Esrev yaman gözlerden, böyle unge göz mınça. Mınça mınça. Sağ olaylar, rahmet, rahmet. Hoş geldiniz barcha barchangiz. Davom etamiz xanim. Qarsinglar bilan, qabr gelide. Ey, ye kuriya, ne şeydi ye kuriya. Ye munde, gele de munde. Ye kuriya, ne şeydi ye kuriya. Ye munde, gele de munde. Ne şeydi ye kuriya. Gele de munde. Mehendil lagake rakhna doli sajake rakhna lene tujhe gari aayenge tere sajna mehendil lagake rakhna doli sajake rakhna oho oho.
सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना सेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना ये दिल की बात अपने दिल में दबा के रखना सेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना दिल लगा के रखना डोली सजा के रखना हम रिया लीडर हाय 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 उड़ उड़ के तेरे जुल्फे करती हैं क्या इशारे दिल थाम के खड़े हैं आशिक सभी कवारे चुप चाय सारी गुड़िया घर में शरम के मारे गाँव आ गए हैं पागल शहर के सारे नजरें झुका के रखना दामन बचा के रखना नजरें झुका के रखना दामन बचा के रखना लेने तुझे घड़ी आएंगे तेरे सजना चेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना हाँ बस हाँ बढ़िया नहीं है हाँ बस हाँ बस हाँ बस हाँ बस बढ़िया नहीं हाँ बस Oi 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 Ae meri zohar jabhi tujh maloom nahi to abhi tak hai haseen aur main jawan kuch pe qurbaan meri jaan ae meri zohar jabhi tujh maloom nahi तो अभी तक है हंसी और मैं जवान तुझ पे कुर्बान मेरी जान ये शोहिया ये बाकपन जो तुझ में है कहीं नहीं ये शोहिया ये बाकपन जो तुझ में है कहीं नहीं दिलों को जीतना कफन जो तुझ में है कहीं नहीं मैं तेरी आंखों में पा गया दो जहां मैं तेरी आंखों में पा गया दो जहां ऐ मेरे जहर जबी तुझ मालूम नहीं तो अभी तक है हंसी और मैं जवान तुझ पे कुर्बान मेरी जान ऐ मेरे जहर जबी तुझ मालूम नहीं तो अभी तक है हंसी और मैं जवान तुझ पे कुर्बान मेरी जान رحمت سوال بولی له سنت بولی له که یعنی لگ رحمت چه کسی لب ارچه ارچه له استاد زیلی گفت ته چرا ولی قرصی له بوسه نیند رحمت ارچه ارچه لگ سوال بولی له رحمت خوش لب بلام برگ رسم گیت شوال امس آتا آن لیم بیه ملال کلی شیل ممکن کلی له قزله برگ رسم گیت شوال امس دیمه خورمات لی آتا آن لب بگون قزلار مز دیمه خنات لار ایجاد لار نمونه لار گوزی له باخو بردی له وقتی لانه آیماستان من شو یرگه تشو بیرگنی لیچون برچه گه اوز مین ندار چدیم بزنه بلدرب قولمز خواست خلقارا سانت و موسیق محتبی گه اینن شخناز خانگه اولانی آتانه لرگه آمد تلب قولمز کلگوز شلرده یعنی هم برچه اولیگه نیتلارنه رویا بنترم سلگه هم نمه نیت خیگم اول سیله برچه سن رویا بنه کورشنه تلب قولمز رحمت گه تکن تشفیلو چون